Iloyo qismlarni bilardinglar. Endi farzandinglar uchun eng sifatli, eng arzonlarini hozir обзор qilib bermoqchimiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, ishoninglar, ko'rganinglar gap chiqmaysizlar. Undan oldin videoga layk bosib, yaqinlaringlarga ham jo'natib qo'yishni unutmanglar. Ko'rsanglar bo'ladi, sifati zo'r, chiroyli, sifatli bo'lgan futbolkalarimizda hammasi Xitoyniki. Atigi 20 000 so'mdan bo'lib ketdi. Razmerlari 1 yoshdan 6 yoshgacha bor va shunaqangi asal sviterlarimizda, koftalarimizda, shimlarimizda 40 000 so'mdan, нереально, aqlga sig'maydigan narx. Bu qanaqa emas, shunaqa chiroyli seksiyalarimizda ham atiga 40 000 so'mdan bo'lib ketdi. Xullas, barchasi 40 000 so'm. Va qizlarjonlar, pijamkalarimizda o'g'il bolaga ham, qiz bolaga ham variantlari bor. Chiroyli koftalarimizda, sviterlarimizda hammasi 60 000 so'mdan. Do'konimizga kelib, maza qilib olib ketishinglar mumkin ushbu tovarlarimizni. Nomer qoldiryapmiz, nomer orqali bog'lanib zakaz bersanglar ham bo'ladi. Ishoninglar, arzon do'konlar ko'p, lekin bunaqa sifatlisini sotadigan do'konlar kamdan kam. O'shaning uchun bizdan uzoqlashmasdan ko'rishinglar mumkin, qizlarjonlar. Do'konda shunaqangi sifatli kiyim kechaklar borki, bu kiyim kechaklarimizdagi 30 foizgacha скидка e'lon qildik. Xullas, barchasi 30 foiz скидка da. Bu скидка mizda 5 aprelgacha davom etadi. Qaranglar, нереальный zo'r narx deyman, bilan asalligini ko'rmasizlarmi? Faqat qiz bolaga emas, o'g'il bolaga ham variantlarimiz bor. Hozir bir ko'rsatishda davom etamiz. Hammasi sezon bop kiyim kechaklar, bahorda kiygizasizlar. Qaranglar, двойка lar deysizlarmi, тройка lar deysizlarmi, eng необычный lari faqatgina bizda sizlar uchun, qizaloqinglar uchun, o'g'il bola farzandinglar uchun. Mana bularni qaranglar, namuncha asal bo'lib. Xullas, kuzatishda davom etinglar. Ushbu tovarlarimizni 30 foiz скидка ga qo'yib yuborganmiz. Har doim bolajonimni kiyintirib chiqqanimda, "Qayerda olgansiz bolangizni kiyimlarini?" deb so'raysizlar-ku. Man har doim bolajonimni kiyimlarini Trend Kidsdan olaman, chunki необычный, sifatli va cho'tga ko'taradigan narsadan kiyim-kechaklarni olib chiqishadi. Ishoninglar, onajonlar, bu do'kondan kiyim-kechak olganinglardan keyin boshqa do'kondan olginglar kelmay qoladi. Chunki olgandan keyin baribir bolajoninglar kir qiladi, kir qilgandan keyin yuvish xohlaysizlar, yuvganda sifati ko'chib, g'alati bo'lib ketmaydi. Maza qilib kiygizasizlar. Mana bu двойка ham вообще asal ekanmi? Shimlarini qaranglar. Ularimizni ham 30 foiz скидка da. Nomerlarni hozir ko'rsatamiz. Nomerlarga bog'lansanglar, Telegram kanallarini tashlab berishadi. Telegram kanallariga o'tib, выбор lar bilan tanishib, bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Qaranglar. Voy, jag'larim og'rib ketdi, tushuntiradi. Bu tarafda asal ko'ylakchalarimiz joylashgan. Ko'rishinglar mumkin, onajonim, tam ko'rsating. Ko'ryapsizlarmi? Jajjigina qizaloqlardan tortib, maktab yoshidagi qizaloqlarga ham variantlarimiz bor. Eng необычный, eng sifatli, eng chiroyli, trendli kiyim-kechaklar Trend Kidsda farzandinglar uchun. Voy, bolalar, onajonim, bu do'konga kelibchi, даже anavi birdan chiroyligini ko'rib, bir turib, men bo'lsa o'zimga ham olardim deb kelib qoladi deb ba'zida. Qaranglar, yubkalarini qaranglar bularni. Спортивный, класс, комплекс, xullas, har xil uslubdagi. Bahordagi bahorda uslub bilan kiysa, yozda ikkisini yechib tashlab kiyadi. Ko'rasizlarmi? Kelinglar do'konimizga, ko'ringlar. Manzil uchun turadigan bo'lsam, Sergeli metro bekatdan chiqqaningizdan keyin Golden Life торговый центр i bor. Golden Life 3 etajda joylashgan. Bemalol do'konimizga kelib, ko'rib, farzandinglarni xursand qilib ketishinglar mumkin. Xo'p, tushuntiraman, o'chirma. Do'konimizdagi barcha tovarlarimizga minus 30 foizlik chegirma faqatgina 5 aprelgacha amal qiladi. Kelib yoki onlayn zakaz berib olishingiz mumkin. Zakaz bo'yicha mana 90lik 133 89 98. Shuni skrinshot qilib olinglar. 90lik 133 89 98. Manzil: Sergeli, Golden Life торговый центр ini 3 etaji, ertalab 10 dan kechki 10 gacha har kuni ishlanadi. Faqatgina Ishoninglar, onajonlar, bu do'konga kelib narsa voz kechib ketolmaysizlar. Bularni kiyimlar rosa ko'payib ketgan, hozir mana buni ham ko'ryapmanda. Вообще, качество si ham zo'r ekan, и fasoni ham faqat chiroyli olti narsa ekan. olamiz. Yosh olgim kelyapti o'rtada, qarang, rosa chiroyli ekan, и narxi ham yaxshi ekan. 105 000 so'm narxi 30 foiz скидка da ancha arzon bo'lib ketadi. Maza qilib sizlar ham olsanglar bo'ladi. Demak, eng bomba narxdagi tovarlar faqat bizda Trendkidsda. Bu tomonda ko'rib turgan kiyimlar 60 ming so'mdan, mega aksiyada atiga 60 ming so'mdan. Bu tomonda pijamalar bor 60 mingdan. Xo'p, futbolkalarimiz 1 yoshdan 6 yoshgacha narxi atiga 20 ming so'mdan. Qayerda bor bunaqasi? Qaranglar mana. 20 mingdan atigi mana ko'rishinglar mumkin. Layk bosamiz, layk, layk, hamma layk bosamiz. 1 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan futbolkalar atiga 20 mingdan. Bu tomondagi shimlar, finkalar ko'rishinglar mumkin, sviterlar hammasi 40 000 so'mdan. Videoga albatta layk bosib, bizga obuna bo'linglar. Qolgan tovarlarimizga ham -30%lik chegirma faqatgina 5 aprelgacha amal qiladi. Do'konga tashrif buyurganlar, носки, jinsilarni, kapron jinsilarni, jinsilarni, hamma narsa bor. Kelib yoki onlayn zakaz berib olishinglar mumkin. Sifatli tovarlar hamyonbop bo'lgan narxlarda, faqatgina турецкий disdan.